Assalomu alaykum, Naslli chorva YouTube kanalining hurmatli obunachilari hamda kanalimizga mehmonlar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Furqat tumani qishloq qaytida Beshechki qishlog'ida Hasanboy tog'amizni xonadonidamiz. Sizlar uchun mana bir bosh российский novvos sementalga Greenfoot смешанный variantidan sotuvga qo'yib beryapmiz. Hurmatli aka ukalar, narxlarni xudo xohlasa juda yengil qilib qo'yib beramiz. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yasizlar. Bo'ylari 120 ga boradi. Bo'ylari 120, hurmatli aka ukalar, mana. Oldi orqalari kelishgan, narxlar xudo xohlasa yengil bo'ladi. Yeb ichishlari sog'lig'i zo'rmi, tog'a? Zo'r, gap yo'q. Yeb ichish sog'liqlariga savol javob bor, a? Ha, 3 kunga garantiya beraveramiz. Bemalol, a? Bemalol. Mana, hurmatli aka ukalar. Xudo xohlasa mana bundan bo'ladigan variantidan. Barka ham intilyapti deyman deb mana. Holati, etlari zo'r. Kimga qiziq bo'lsa, tog'ani nomerlarini yozib qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar. Farg'ona viloyati Furqat tumani Beshechki qishlog'ida. Yoshlari qancha endi, tog'a? Bu 9 oyga yaqin, juda to'lgan yo'q-u. Yoshlari salkam 9 oylik, a? Endi kuniga ekan. Mana akalar. Haqiqiy dehqon xonadonidamiz. Bir bosh shu novvosi bor ekan. Shuni sotyapti mana, haqiqiy dehqon xonadonida. Qiziqqanlar uchun nomer aytib qo'ying. 99lik. 99lik. 644. 644. 74 45. 74 45 nomerni yozib qo'yamiz. Shu nomerga telefon qilasizlar bemalol. Mana akalar, oldinlari ham mana sementalga Green Force smешанный. Ammo nihoyatda yuvosh. Yeb Yuvoshligi ichishiga zo'r. gap yo'q. So'ragan aka-ukalarga videoni jo'natib qo'yasizlar, xudo xohlasa sizlarni ham foydali tegib qoladi. Mana Oldi. Molni etlari zo'r. Qiziqqanlar telefon qilasizlar, nomerlarni yozib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana o'zi bir dona hammani topganiga Alloh baraka bersin.